Obuna va layk bosing. Salom, do'stlar, bugungi kirer onlaynga xush Shunday kanalingiz kelibsiz. zo'r ekan. Bugungi Kanalingizga obuna va videomiz layk bosib qo'yinglar bu kanalga. meni kanalim haqida. Bu bitta meni kanalim emas. Sizlarga sirlarimni ochaman, yangi kelganlar bo'lsa, obuna va layk bosinglar, sizlarga juda sirlarim. Qaranglar. Mana postda mana bu narsani, yo'q, bu emas. Mana bu narsani joylab qo'yganim sabab, bu narsani ko'rib qolganlar bo'lsa, yaxshilab qarasangiz, bu ham meni kanalim, ikkinchi kanalim. Obunachilarga ham ko'rishingiz mumkin. 438. Bu ikkinchi kanalim edi. Kanal onlayn nega video chiqmadi? Shu narsa. Va do'stlar, bu agar obuna bo'lsangiz, bu ana shunaqa zo'r videolar va hamma bekor-bekor obuna bo'lishmagan menga. Bu kanal menikiligi точный va obunachilar ko'rib turibsizlar. Montaj ham qilinmagan bu. Xullas, do'stlar, man qalamcha mana bu Analytics. Xullas, o'sha ko'proq obuna bossangiz, do'stlar, agar mana kanalga ko'proq obuna bossanglar, layk bossanglar, chin aytaman, rostdan aytay, kulgili video chiqarishim mumkin, kuldira olaman. Mani bu kanalimda, ana shu kanalimda odam bekor-bekor obuna bo'lishmagan menga. Bu kanalimda men anaqa qilganman-da, nima edi? Bu kanalimda hamma juda kulardi bu kanalimda. Shuning uchun, do'stlar, aniq mana shu kanalimga obuna bo'linglar. Kim biladi, do'stlar, hali qo'shib o'ynayman birov bilan. Bu kanalda aytganman, do'stlar deganman. Ana shu kanalda men ukam bilan yoki kimdir bilan qo'shib o'ynab, ikkilashib yo bir-birimizni jang qilamiz deganman, yo anavi nima edi, strim qilamiz deganman. Ko'proq obuna bossanglar deganman. Mana, do'stlar, mana bu kanalimni ko'rib turibsizlar va kanalim shunday zo'r bo'lib ketgan edi. Siz unga layk bosmayapsizlar. Assalomu alaykum, Obuna do'stlar. bosmayapsizlar. Shu kanalimga bittagina laykni bosib, keyin obunacha tugmachasini bosib qo'ysanglar bo'ldi. Nimasi qiziq bu? Do'stlar, mana obuna tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, ana shu kanalimga bitta Assalomu layk alaykum, bossanglar, do'stlar. aniq ana shu kanalim rivojlanadi. Mana bu kanalimga layk bossanglar, va sizlar bilan strim qilishim mumkin. Do'stlar, layk bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Ha, bu Assalomu alaykum, do'stlar. Ko'p. Iltimos, sizlar faqat ko'ryapsizlar sizlar. Ko'ryapsizlarda qilmayapsizlar. Hozir sizlarga ko'rsataman. Do'stlar, iltimos, obuna bosinglar. Bir ikkitadan to'g'ri. Sizlarga farqi yo'q. Shunday kirib turib, sen nima farqi bor deysizlar. Lekin, do'stlar, agar aniq ana shu kanalimga obuna bo'lsanglar, rostini aytaman, narigi kanalimni ko'rsatdim-ku, o'sha kanalimda aniq точный juda kuldirardim hamma obunachilarimni. Hozir o'sha kanalim o'chib ketdi. U kanalim yo'q, qidirayotmanglar. U kanalim o'chib ketgan sababi shu nimagadir prank berdi. Telefonim bir marta sizlarga aytib o'tsam, shu bir martagina aytib o'tsam, o'sha kanalimda bir 438 ta qilishga o'ldimda. Obunachilarimdan. Ular men bilan suhbatlashardi. Suhbatdan zo'r gurung bo'lardi. Agar aniq ana shu kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. PvPni eng zo'r odami. Odamini ko'rsataman sizlarga. Manga vaqt tushiradiganlar bo'lsa, PvP nima desangiz, PvP shu nima edi? Kanalim PvP urush qilaku, nima edi? Ha, urush qila, shu urush qilaman. Urush, xullas urushamanda shu bilan. PvP, PvPlashaman. Ko'rsanglar, stream qilaman. Shu videoda PvPlashaman va eng Minecraftda eng PvP jang qiluvchi, qilich pilichlar bilan jang qiluvchi bo'ladi-ku. O'sha qiluvchi bilan jang qilaman. Iltimos, obuna va laykchani bosib qo'ysangiz bo'ldi. Hech nima bo'lmaydi. Do'stlar, oddiygina mana bu tugmachani bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Shu obuna degan tugmachasini bosib qo'yib, laykcha bosib qo'yinglar. Hatto man postlarimga yozib turaman. Laykcha bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Maylimi? Obuna va layk bosinglar, aniq ana shu videomga kulgili video chiqaraman. Qisqasi, videolarim har bittasi qisqara video bo'ladi. Xullas, sizlar bilan Creator Online bo'ldim. Xayr, do'stlar. Obuna va layk bosing.